Qanday ovqat qilyapsan o'zi sen? Pirog. Qanday pirog? Go'shtli pirogda. Go'shtli pirog? Ha. Uni kim yeydi? Mana. O'zi semizda. O'zlaring yeysizlar? O'zi bolam ham och. Meni zirqirayapti. Seni bolang bormi? Ha? Hmm. Ismini men ismini bilmayman-da. Ismini nima qo'ygansan? Hadicha bormi? Hadicha. Abdulla. Oo, bolang yig'laymi, yig'lamaymi? Maktabga ham boraman dey. Bog'chaga ham boraman. Ay, hali meni bolalarim bog'chaga borgani yo'q. Seni bolalaring nima qiladi bog'chaga borib? Bormayman. O'zi eslaydi. Esli, ha. Is qiladi. Eslaydi. Hmm. Masalan, maktabga borsa, borishkilar maktabga borsa ham bor. Sen hali o'zing maktabga bormaysan, qanday bolang bor? Bilmayman. Bizlar aqllida.